Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Bolalar yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Ikkitasi xudo xolasa bittada bo'lib ketadi. Artur Shohga ham bitta подписка, Xorazm, Real Xorazm. Real Xorazmga ham bitta подписка, layklarni bosib qo'yamiz. Inshaalloh mana xizmatlarimizni bitta ko'rasizlar. 10 ming so'mdan berib yuboryapmiz ro'mollarni bayram oldi xudo xolasa ayollarimizga 10 ming so'mdan kattagina ro'mollarimiz, dim zo'rlari. Jigar buni ini kattaligini ko'ring. Xudo xolasa 10 ming so'mdan tekis 12,5 ming so'mdan sotayotganlarimizni ham 10 ming so'mdan dim xushro'ylarni berib yuboryapmiz. Materiallarni o'sha baho berib yuborasizlar. Mana shu yerda tanlaganingiz 10 ming so'm. Ena ajoyib ko'ylaklarni qizchalarimizga xudo xohlasa olib keldik. 4-chi, 3-klasslardan boshlab 7-chi, 6-klasslargacha bemalol tushadi. 40 ming so'mdan. Ena chevarlar tikib bermaydigan variantidan xudo xohlasa kelaverasizlar. 40 ming so'mdan tugatishga. Ina Tugatishga. Bobo, ina qarasiz. Quloq bu narsalar. Ina endi ko'ylaklarimiz 50 ming so'mliklarni ko'rsatamiz. Bularni tugatishga 45 ming so'mga qo'yib yubordik bolalar. Ina 45 ming so'mdan. Bayram oldi hammasi скидка da xudo xolasa 45 ming so'mdan tugatishga nima deyapti bu? Вообще mazza. Ina. Onajonlarimiz biz hazatsin. Ina. Yana buni. Вообще zo'r. Chevar tikib bermaydigan pulda xudo xolasa 45 mingdan tekis kelaverasizlar. Bu tarafimizga endi tovarga o'tib ketamiz azizlar. Bular Prado degan tovarimiz. Xudo xolasa eni 1.60 bo'ladi Pradolarimizni 7,5 ming so'mdan. 7,5 ming ikkita 2 metr 15 ming so'm bo'lib ketadi. Eni. Mana qoshli paplinlarimiz xudo xolasa bo'ladi 15 dan sotishimiz kerak edi. Lekin скидка da 12,5 ming so'mdan ketdi. Qoshli bu. Qoshlari ham ajoyib tushib qolmaydigan xilidan. Yana. Однотонный paplinlarimiz. Ena, eni 1.70 bo'lib keldi. Elektr цвет i, розовый si, yashili, oqi, qorasi hammasidan bor. 7,5 ming so'mdan puli. 7,5 ming so'm. 7,5 ming. Ina 12,5 minglik paplinlarimizni qoshli variantlar har xil цвет lardan. Bu bemalol kelaverasizlar. Nima tez-tez gapiryapti bu desangiz, odamimiz Цвет lar ko'p. Tezda-tezda обзор qilib tushuntirib o'tib ketishga harakat qilyapmiz azizlar. Ina bemalol kelaverasizlar. Shoyilarimiz Leon bo'ladi 12,5 ming so'mdan endi. 15 ming so'm degani yo'q. Ina 12,5 dan 15 12,5 ming so'mdan 15 dan sotayotganlarimiz eni 1.60 bo'ladi. Расцветка lari bor ina har xilidan tanlab-tanlab olaverasizlar eni 1.60. Ina nim xushro'ylari. Yana buni. Kelib saylab olib ketaverasiz. Qizillari ham keldi mana. Qizil so'rab turuvdinglar. Ina qizil расцветка lari. Tanlab olaverasizlar Leon. Eni 1.60 original varianti 12,5 ming so'mdan azizlar. Xil-xil цвет laridan. Milanalarimiz xudo xolasa yana 1.70 lik Milanalar. Ina вечер ga to'y kechalarga dim zo'r bo'ladi azizlar. Bularda 20 ming so'mdan qo'yib beramiz. 30 edi bilasiz. 20 ming so'mdan ikki xil расцветка si qoldi mana. Ina yaltir yultir buyog'i xudo xolasa kelaverasizlar. Ina 20 ming so'mdan tekis. Yana. Bular ham shundan. Kelib saylab olib ketaverasizlar. Ina gerainga yetib keldik. Xudo xolasa gerainlarimiz qoshli variantidan bo'ladi. Bolalar kelaverasizlar xudo xolasa. Ini onajonlarimizga, kelinlarga xudo xolasa, biylarimizga xudo xolasa подарка ga zo'r narsa. Ini 1.60 15 ming so'm. Azizlar 15 ming so'm. Ina qoshli gerain jazloyin 15 ming so'mdan har xil расцветка lari bor. Obunachilar yana. Ina. Qoshlari ham Swarovski deydi. Ina тигровка xohlayotganlarga тигр larni ham zo'ri bor. Nima подарка olaykin deb o'ylanib o'tirmaysizlar, kelaverasizlar. To'g'ri, tekis qilib beramiz yana. 15 ming so'mdan dim ajoyib gerainlarimiz har xil variantlaridan bor. Ina. Kelib saylab olib ketaverasiz 15 ming so'm. Mana bambuklarni ko'ring, eni 2 metrli bambuklarimiz, тигровка si, panterasi hammasidan bor. Bularda 25 ming so'mga tushirib qo'ydik. Yana 25 ming so'm. 25 ming so'mdan. Jigar bu kuprani ko'ring, kupralarimizni. 30 dan sotayotgan ko'pralarimiz 20 ming so'mdan bayram oldi. Ketdi. 20 ming so'm. Ketdi. Ini. 20 ming kupra. Eni 2 metr bo'ladi xudo xolasa. Kelaverasizlar. Bambuklarni garoshkali variantlaridan ham bor. Ini. Eni dahshat 2 metr xudo xolasa kelaverasizlar. 25 ming so'mdan bolalar, tekkiz 25 ming so'm. Endi mana bunaqa velvet tovarlarimizdan kelgan xudo xolasa velvetlarimizni har xil gullilarni tanlab olaverasizlar. Ini. Nima deyapti bu? 10 ming so'mdan qo'yib beramiz. 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan tekkiz. Enadim xushro'ylari bor. Bular dvoykalarga ham, tonikalarga ham hammasiga ketaveradigan xili 10 ming so'mdan ketdi 10 ming 10 so'm. ming so'mdan obunachilar. Mana gerayinlar nechi pul edi Iroda opa? 10 ming so'm. Eni. Mana bu ham 10 ming. Bu jazloyinni ko'ring, bu shoyi varianti jazloyinni xudo xolasa 12,5 ming so'mdan sotganlarmiz. 10 ming so'mdan men ataylab so'radim, hozir odamlar eshitsin-da. Ina 7,5 ming so'mdan Prado degan tovarlarimizni har xil variantlaridan bor. 7,5 ming so'mdan Pradolar 7,5 ming jigar. Ina Yine. 7,5 ming so'm. Bosilgan emas. Ina dim xushro'ylari, materialli zo'ri, podarkaga ham ajoyib bo'ladi. 7,5 mingdan Pradolar, jazloyin geraylarimizni 10 ming so'mdan tekis qilib bera olamiz. Yine. Endi bu tarafimizda vashi skidkaga tushgan tovarlarimiz bor. Bilasizlar 45 ming, 50 mingdan sotgan natural original variantlari bulutli do'nib turadiganlarida. Endi 45 ming so'm degan baho yo'q. Endi 40 ming so'm deymiz. Ina 40 ming so'm. 40 ming so'mdan jigar. Endi birov 70 lik eng originali bulutli do'nib turadigan xilidan bo'ladi. Ina. Uyaltirib qo'ymaydigan tovar. 40 ming so'm. Ko'rasizmi? Dim xushro'ylari bor. Yine gold svetlari. Bu xameleon varianti. Buni 65 dan sotganmiz bilasizlar. Orqasi boshqacha, oldi boshqacha bo'lardi xameleonlarimiz. Original bulutli 60 mingdan edi, 45 ming so'mga tashlab beramiz. 45 ming so'm. Svetlaridan bor. Ina. Yine. Mana ularimiz 40 ming so'mdan. Jigar gold svetlari. Xushro'y, dim ajoyib. Kelib saylab olib ketaverasizlar, ina. Yaqqan olaverasiz. Xohlagan svetingiz, o V1ni ko'ryapsizmi? Xohlagan svetingizdan bor. Bemalol kelaverasizlar. Endi bu yerda lastagra, mramor xili, endi 170 lik. Endi ajoyiblari bor. 40 ming so'mdan azizlar, 40 ming so'mdan dim xushro'ylari. Endi Masha kelaveramiz endi bu yerda hammasi natural, original однотонный. Zo'rdan yurib turibmiz. Odamlarimiz ko'p. Agar videolarda kamchilik bo'lsa, oldindan ming bor uzr so'raymiz. Eng azizlar, xudo xolasa lastagralarimiz pechatli gulli variantlari Lastagrada. Ena dim xushro'ylari keldi. Azizlar kelaverasizlar, mashina aytishdi. Bir hafta o'rganganman. Ena Lastagrada. Ena dim xushro'ylar. Eni 170 har xil variantlaridan bor. Yine. Ena Qorami, yo ko'k svet. Ina ko'klaridan elektr sveti. Mayda fioletviy ranglari ham bor. 40 ming so'mdan beryapmiz onajon. 45 dan sotganlarimiz 40 mingdan endi. O'tib ketadi shunday. Endi mayda tomirlarimiz bor. Naturalka tomir xameleonga bosilgan original eni 170 lik variantidan bo'ladi. Yine. Ina dim xushro'ylari. Odamda tomir bor-u, bu materialni tomiri. Ena kelaverasizlar. Eni 170 lik. Rasvetkalarini ko'rsatib o'tamiz ena. Yine. Dim ajoyiblari, ro'zviylari. Narxini eshiting, narxi Xudo xolasa tomiringizda qon oqizib yuboradigandan. 35 ming so'mdan tekkiz beramiz. 40 ming degan gap yo'q endi. Oh, oh, 35 ming so'm. Yine. Ena gulli variantlarini nech pul beray buni? 60 mingdan sotganman boshida bilasizlar. O'zinglar bilan olganmiz, bilasizlar. 60 mingdan sotganlarmiz, 35 mingdan tekkiz. 35 Bu ham 35 ming. Ena. Oh, yine 35. Gullilarni ham 35 ming so'mdan. Endi 170 lik original bulutli do'nib turadigan variant 35 ming so'm. Yine. 20 ming sotyapsanmi? Ye, nima 15 ming so'm? A, bo'pti 15 ming so'm ekan. 15 ming so'mdan yangi bomboq keraklarimiz kelgan xudo xolasa. Dim xushro'ylar. A, bo'ldi hozir ko'rsatib beraman sizga. Ina 15 ming so'mdan endi 160 lik jigar. Вообще zo'ri. Maza qilib o'rab, kiyib, ko'ylak qilib xizmatidan chiqadigani xudo xolasa kelaverasizlar. Ina расцветка larni ko'ring. Gerayin bo'ladi, original variant. Xudo xolasa kelaverasizlar 15 ming so'mdan. Rulonga yana tushib beramiz. Ena. Hech kimga aytib qo'ymayaptim. Ena. Mana uni bor-u. Hozir voydod deb yuborasiz. 80 ming so'm, 100 ming so'mdan sotganmiz brilliant qosh. Boy xonimlarimiz endi millionerkalardan. Xudo xolasa brilliant qosh bo'ladi bularimizni. Endi 170 originali 50 ming so'm beramiz. Jigar 50 ming so'm. 50% скидка. Ena. Ena. 50% скидка. Bayram oldi nima deyapti? Bir ayollarimiz maza qilsin. Ena 8 Ena. Bayram oldi ena. 50 ming so'mdan original bulutli do'nib turadigan xilidan. Yana kelaverasizlar, har xil расцветка larimiz bor. Ina 50 ming so'mdan buni o'zimiz ham olmaganmiz, tugatishga berib yuboryapmiz bayram oldi xudo xolasa. Ena buni. Ina 8-mart evaziga ina 50 ming so'mdan tekis. Kelaverasizlar. 50 ming so'mdan. Ina yakka lolalarimizni bitta ko'rib qo'ying. Ajratadigan joyi ina 50 ming so'mdan. Ena. Boy xonimlarimiz. Boy xonim. Qoshli Swarovski, orqasi qora original variant. Yana 160 lik xilidan bo'ladi. 25 ming so'm. Ina 25 ming so'mdan tekis. Har xil variantlaridan bor. Ina. Dim ajoyiblari. Kelaverasizlar azizlar 25 ming so'mdan. Azizlar kelaverasizlar. Ena. Bir to'piga 24 dan tekis beraveraman aka. Ina. Ena. Buni Dim xushro'ylari. Voy. Расцветка larni tanlab olasiz. 25 ming so'mdan boy xonimlarimiz. 25. Выбор larni ko'ryapsizmi? Tekis hammasi dim zo'r. Kelaverasizlar. Bu yerda paplinimiz bor mana. Paplin do'yim bular, original do'yinlarimiz 15 ming so'mdan onajon. Olib chiqib qo'yaman. Ena. Endi bundan keyin. 15 ming so'mdan do'yin original. Ina. Do'yin nima deyapti? Xudo xolasa paplinni dahshati bo'ladi. Eng birinchi sorti bu. 15 ming so'mdan do'yinlarimiz. Ina shoyi variantlari ham bor. Tanlab olaverasizlar do'yinlardan. Ina. Ko'k цвет lari. Har xil цвет laridan topib ketasiz. U 40 ming so'm u. Ina bular 15 ming so'mdan. Ena 15 ming so'mdan. Haqiqiy original ipaklarimiz 40 ming so'mdan azizlar. 40 ming Bu so'mdan bular. Materialini ushlab ko'rganingizni o'zingiz bilasiz xudo xolasa. Bularimiz haqiqiy ipak bo'ladi. Ina yumshoq, engizda turgani bilinmaydi buni. Ina. Dim xushro'y, havo o'tkazishi dahshat. Ina 40 ming so'mdan metr, yana bir 60 lik bo'ladi. Endi orqaga yuringlar. Orqa taraf ham o'tamiz endi obunachilar. Buni ko'rsatsam, bular ertaga tugab qoladi. Faqat bugun uchun, bugun gulgib borib, videoni bugun chiqarib beringlar bolalar. Ko'rib yugurib kelishsin. 5000 so'mdan. Angorka larimiz 8 ta 9 ta e'lon qoldi. 5000 so'mdan. Jigar 5000 so'm angorka. Endi bir 5 mingdan. Begoyimlarimiz, xudo xolasa begoyimlar endi bir 60lik. Yana gullarni ko'ring. Pechatlari o'zidan chiqadigan variantidan xudo xolasa kelaverasizlar. Azizlar, 10 mingdan sotyapti. Hozirdan boshlab 7,5 ming so'mdan begoyim. 7,5 ming Yine so'mdan. 2 metr 15 ming so'm. Dim xushro'ylari, dim ajoyiblari kelaverasizlar. 7,5 ming so'm. Yana. Endi mayda zarli velvetlarimiz. Zarlilari xudo xolasa yana bir 60lik bo'ladi. 10 ming so'mdan. Qalinligi ham zo'r. Buni-chi bu двойка ga ham, тройка ga ham hammasiga bo'laveradigan varianti. Тоника qilib kiysangiz ham, сплошной ko'ylaklarga ham, yana спортивка larga ham bo'laveradi. Xohlasangiz уголок larga чехол ga qo'yib oling. 10 ming Hamma narsa so'mdan ketaveradi. 10 ming. Yana. Va bu yoqda velvetlarimizni aytib o'tdik. 10 ming so'mdan velvetlarimiz. Yana har xil расцветка lari bu tarafimizda ham bor. Mana velvetlarimiz bor. Bular bambuk velvet, ya'ni 2 metrlik bo'ladi. Bularni 15 mingdan sotyapti bilasizlar. Eni ham ajoyib. Yana. Inadan xushro'yi 12,5 ming so'm. 2 metr 25 so'mdan yana. Demak, bu velvetlarimizni буквали xilidan bor. Ina. Buni ham 10 ming so'mdan beraveramiz. Bu ham двойка lik. Inadim zo'rlar. Расцветка lari bor. Kelib saylab olib ketaver. Sen tortolmayman-da. Ina. Kelaverasizlar. Dim xushro'ylari bo'laveradi bu ham. Ina. 10 ming so'mdan nima deyapti? 10 ming so'm. 10 ming so'mdan Tamam, obunachi ketdi. ota-bolalarimiz har xil setlaridan bor. Расцветка sini ko'rsatib qo'y. Ina. Xalq maza qilsin. Kelaverasizlar 10 ming so'mdan. Arzon beryapsan deyapti. Расцветка larni ko'rib qo'ying, bu натуралка larni. Mayda bilan to'ldirib osib qo'yganmiz. 80 ming so'mdan sotayotgandik. Endi bayram oldi 70 ming so'm. Ina. Ina. Gullarni ko'ryapsizmi? Brilliant qosh hech ham ko'chib ketib qolmaydi xudo xolasa. Qoshlari вообще zo'r bosilgan. Dim zo'rlari 70 ming so'mdan hojana натуралка original. Birinchi sorti bo'ladi ana. Ina. Xamelionga bosilgan bo'ladi azizlar. Kelaverasizlar, расцветка larni tanlab olib ketasiz. 70 ming so'm, yana 170. Расцветка lari ko'p obunachi. Avo, velvetlarimizdan ko'rsatamiz. Bular qalinlar, shoshilamiz. Qalinlik uchun, sezon o'tayotganligi uchun azizlar arzon qilib qo'ydik. 30 ming so'mdan sotayotgan velvetlarimiz bor. Bularni 25 diyor ketyapti-ku. Ha bo'pti. 20 ming so'm. 20 ming so'm. 20 ming so'm. Yana. Jo'sh yubordi bu yog'iga. Ina. 20 ming so'mdan velvetlar, yana 170lik. Ikki qator obunachilar. Ikki qavat, ikki qavati ham bo'lib, mun qarang, xohlasangiz bu yog'ini ishlaysiz, xohlasangiz bu tarafini Ikki yonini ishlayverasiz. ketaveradi. Ikki tarafini ham ishlayverasiz. Ina. Divanlarga zo'ri kelib qoldi. 20 ming so'mdan azizlar velvetlar. Qalin xilidan. Ina. Endi to'ychilar kelaverasizlar. 10 metrdan qudalarga qo'ygani ham zo'r narsa. Ina. Milliyligimizga xudo xohlasa ko'z tegmasin. Bundan yana izi bor keladi. 12,5 ming so'm. Qoshli varianti. Ina 12,5 ming so'mdan dim ajoyib geraylarimiz qoshli xilidan bo'ladi. Yana. Har xilidan bor bu yerda hozir kelyapti yo'lda xudo xohlasa uni izini to'ldirib qo'yamiz. 10 mingga beramizmi? Ina. 10 Buni ham ming 12,5 dan sotyapti горошка larimiz. 10 ming so'mdan azizlar, 10 ming so'm. Kelaverasizlar. 10 ming so'm. Markizalarimiz bir qavatli markizalar, endi 160 lilarimiz bo'ladi azizlar. Endi 20 ming so'm degan baho yo'q. Ina 17,5 ham sotmaymiz. 15 ming so'mdan tekis kelaverasizlar. Ina 15 ming so'mda yana 160 li markizalarimiz har xilidan bor. Bemalol kelaverasizlar. Ina Yana. nim xushro'y nima deyapti bu shoirlar xudo xolasa kelib saylaganingiz 15 ming so'm. Подарка ni dahshati ina. Hech ham xafa bo'lmaydigan variant ina. Ko'rib maza qilaverasizlar. 15 ming so'mdan mana shu yerdagi markizalarimizni hammasi. Yana. Oyishajonni ham endi 15 mingga tashlab beramiz ina. Oyisha tovarlarimiz kelaverasizlar shoyi variantlaridan 2-3 xili bor. Bemalol kelaverasizlar, yana 170 lik bo'ladi oyishalar. Yana. 15 ming so'mdan bular ham. Har xil variantlaridan ham bor. Bu болгарка degan tovarimiz. Variantlaridan. Tap kelsangiz bo'ladi. Ina gerayin болгарка lar xudo xolasa kelaverasizlar. Buni ham 15 ming so'mdan beramiz. 17,5 dan sotgandik. Bularni ham 15 ming so'mdan tekkiz beraveramiz deganlar kelaverasizlar. Ina 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan nerda ko'rgansiz obunachilar? Болгарка, eni 160 lik болгарка larimiz. Kelib saylab olib ketasiz markizadan boshlab oxirigacha 15 ming so'mdan faqat 9 etajda xudo xolasa kelaverasizlar. Bitta-bitta layk qizartirib qo'yinglar. Hammanglarni yaxshi ko'ramiz. Hammangizni o'sha yerda kutib qolamiz obunachilar. Hammangizga rahmat, shodon ko'rib o'tirgan. Sog' salomat bo'ling. Bo'ldi.